Assalomu alaykum hammaga. Bu go'zallikni olib turibdi bu. Dekor ishlarimiz ham bitdi, parket pollarimiz ham bitdi. Bu dekorni bir afzalligi bor. Mana tini sovuq bo'g'atib o'tirmasa, to'g'ri devorlar chabishalarni Kulyazbek o'ziga ma'lumot berib o't. Chavish ustidan ursa bo'ladi, sovuqsa sovuq ustidan urib bo'ladi. Ha, bunga tini ya reka peka tuzib o'tirmoq kerakmi? Kavishda bo'lsa tuzish kerak. Karusda tuzish kerak. Ham Sovuq bo'lsa bo'ladi. Remont nima deydi? Malakadan ham o'tadi, ham vaqtdan o'tadi. Ham plan ne oladi? Suva o'rtachidan bo'lar. Ha. Pastini olmadı, laminatmi, parketmi? Parket. Erchat ishlashdi ama. Go'zallikka baho berasizlar. Bundan ichi bu. Jab ishlanadi bu kvadrati necha atadi? Kvadrati 80 ming so'mdan boshlanadi, oraya ketaveradi. Ha. Bundan sizda ishladingizmi barbekyu zona? Yo'q. Shunda ishda bo'lsa, Kurazbek aka murojaat qilsa, telefon nomerlarini qoldiramiz.